xabaringiz bor, taniqli kulgu ustasi, dizayn jamoasi a'zosi Dilshodbek Musabekov 13 fevral kuni vafot etgandi. Bu haqida qiziqchi Otabek Mirzaxolov o'zining Instagram sahifasida ma'lum qilgandi. Shuningdek, qiziqchining yaqinlari qiziqchining so'nggi kunlari aks etgan videoni o'zlarining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarga joylashmoqda. Masalan, hammalar yaxshi ko'raman. Obodiy kor tilim bilan ozor bergan bo'lsam, meni kechiringlar. Xudo xolisa borgandan keyin hammalarning haqqiligi duodamiz. Duoy salomlaringlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetkazib qo'yaman Xudo xolisa. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Boringlarga shukr hammalarni. Hammalarni yaxshi ko'raman jigarlarim. Sizlardan meni boshqa yaqinim yo'q. Umringiz uzoq bo'lsin hammalarning. Inshaalloh Xudo xolisa 7-da Toshkentda bo'lamiz. Xudo xolisa duolarimda jigarim, duolarimda siz. Siz duo qilmasam kimni qilaman? Allah uchun hammalarni yaxshi ko'raman. Madaniyat vazirligiga ahli san'at iloji hammalari Abdurashidov Astagfirullah Mirzoga Turkiyaliklar sevimlilar Mamirjon Nosir Odra Turkiyaliklar Abdurahmon Nurigilar Abdurahmon Nurisi Obli javoblardan o'tgan ota-Allah ona avlatlari men bilgan bilmagan men bilib tafsir etgan mani to'g'ri tarbiyaga solgan ustozlarim hattalari hammasiga sizlar sababchisilar Allohim ana shu ustozlarimni Alloh